Simental smentalcogn demak sementallarni zorlardan chiqarib boramiz gibrid variantlari ham bor xudo xohlasa bu yerda sementalni haqqiy stakan variantlari ham bor kimgadir qaysi yoqsa shunisi uchun aloqaga chiqaverasizlar ikki dona g'unojun o'ntadan ziyodroq buqacha bor bu yerda tanlab tanlab olish imkoniyati sizlarni qo'llaringizga borib ajratib ajratib olaverasizlar assalomu alaykum qadrli youtube ishqivozlari va buxoro uz kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari qadrli obunachilar hafta kuniga yakshanba ikki ming yigirma to'rtinchi yilning 13 oktyabr kuni bugungi videoroligimiz yana telegramdan kelib tushgan videorolik bilan davom ettiramiz ma'qul kelsa bitta bitta like bosib qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddaman smentalni zo'riga olib boqib foydalanaman degan akalarimiz aloqaga chiqaverasizlar bularni narxlari kelishtirib beriladi ekran yuziga telefon raqam qoldiriladi shu telefon raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar uchta gibrid ikkita smenta de haqiqiysi demak toza qonlisi gibridlarimiz shvedga gibrid varianti va черный пес gibrid variant bu buqachalarimiz hammasini e'tiborani zo'r pachka varianti pachkasiga zo'rini olaman degan akalarimiz bemalol aloqaga chiqaverasizlar bularni narxiga keladigan bo'lsak xo'sh 13,5 million so'mdan 16 million so'mgacha narx aytilpi kelishtirib beriladi hozir to'liqroq ma'lumotini berib o'tamiz kimgadir yoqsa bemalol qaysi uchundir bo'lsa ham aloqaga chiqaverasizlar screenshot qilib tashlagan bollaringiz xudo xohlasa kelishsangizlar akamiz uylaringizgacha yetkarib beradi ho'p <laughs> bularni orasiga mana bu birinchi ketayotgani 16 million so'mligi Xo'p, ikkita 14, uchta o'n to'rt million so'mligi bu bularni orasiga hozir aytilib ko'rsatib o'tamiz har birini demak ma'lumotini berib o'tamiz shunga qarab demak kimga qaysi yoqsa shunisi uchun aloqaga chiqaverasizlar narxlari kelishtirib beriladi bitta simental, mana bu simentalimiz bilan mana bu nый gibrid varianti ikkalasi o'n olti million so'mdan narx aytilyapti mana bu buqachamiz demak 14 million so'm narx aytilyapti buqachalarimizn hammasini e'tibodani zo'r borib ko'rib ko'rib ya'ni yetilgan sudan chiqib o''tga tushgan variant buqachalarimiz hammasi bir xildagi e'tiba zo'rlari mana shu masalan 16 million so'm narx aytilayotgan haqiqiy smental bular 4 oylikdan 6 oylikgacha buqachalarimiz bu hammasi 4 oylikdan 6 oylikgacha bo'lgan buqachalarimiz yerda. 6 oyliklari уjе anchagina yirikroq to'rt oyliklari ozgina kichkinaroq narxi ham shunga qarab aytilgan shu uchun demak shunisiga qarab aloqaga chiqaverasizlar kimga qaysi yoqsa demak mana bu chetda turgan черный пестрый gibrid varianti smentalga gibrid mana bu smentalimiz bular ikkalasi o'n olti million so'mdan narx aytilayotgan bu shvedga gibrid keyin chetga turgan mana bu smentalimiz bular o'n to'rt million so'm narx aytilayotgan buqachalarimiz o'n to'rt million so'mga o'n olti million so'm bularni orasiga 13 uch million so'mligi mana bu buqachamiz demak o'n uch million so'm ularga qaraganga ozgina kichkinaroq shuning uchun o'n uch yarim million so'm narx aytilyapti bu ham kelishtirib beriladi mana bu qaz demak bularni orasidan qaysini tanlasangizlar demak o'shasi kelishtirib beriladi semental hammasi e'tiborani zo'r ona sutiga tuygan variant yani. bu buqachalarga qiziqadiganlar bemalol buqachalarimiz bu uchun demak aloqaga chiqishlariz mumkin narxi aytilishi bekor u uyog'i xudo xohlasa kelishib olsangizlar bo'ladi sementalchi tomi demak mana unaqa zo'ri bor xo'p xullas sut yo'nalishiga ishlayman degan akalarimizga bitta shvedga gibrid shvedga shved bilan sementalga gibrid ikkinchisi чеrный ст bilan sementalga gibrid varianti Gunojini olib demak sut yo'nalishiga ishlayman degan akalarimiz bo'lsa bular anchagina yirikroq hozirgi sementallarimizdan ham anchagina yirikroq telefonga qanaqa ko'rinyapti sizlarga bilmadim lekin ikkalasini ham e'tibordani zo'r xullas xunojinlarni nariga keladigan bo'lsak 15,5 million so'mdan narx aytilyapti kelishtirib beriladi ikkalasi ham zo'r e'tiborlaringiz zo'r g'unojinlarimizni idishlariga e'tibor qilsangizlar hozirdan idish solib xuddi bir litr ikki litr sutvor uh, g'unojinlarga o'xshab ketadigan demak idishlari zo'r g'unojinlarimiz ikkalasi ham gibrid varianti xohlovchi demak g'unojin olaman degan akalarimiz sut yo'nalishiga ishlayman degan akalarimiz bo'lsa demak bular bula e'tiborani zo'rlari bulardan tanlaydigan akalarimiz bo'lsa bularni ham narx kelishtirib beriladi aytilishidan anchagina o'tib beramiz dedilar akamiz xohlang e, gibrid varianti xohlang tsmental variant yoshlariga qiziqadigan akalarimiz bo'lsa 3 oylik e, sutdan chiqqan o'tga tushgan variant buqachalarga qiziqadiganlar <laughs> bemalol bu buqachalarimiz uchun ham aloqaga chiqishlaringiz mumkin ho'p bular <laughs> narxiga keladigan bo'lsak o'n ikki million so'mdan narx aytilyapti kelishtirib beriladi hammasi sustidan chiqib o'tga tushgan uch oylikdan oshgan buqachalarimiz orasiga ozgina kattaroqlari ozgina kichkinaroqlari bularni orasidan borib <laughs> tanlab tanlab olaverasizlar hammasi buqacha sementalni toza qonlisiga ishqiboz akalarimiz bo'lsa smental tutog'imizdan mana shunaqa buqachalarimiz ham bor xohlang g'unojinlardan oling xohlang buqachalardan oling xullas o'n dona buqachayu e, ikki dona g'unojin borib orasidan tanlab tanlab tanla, olaverasizlar barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman mazza qilib tomosha qilinglar kimgadir yoqsa adresimiz buxoro viloyati romitan tuman xosa qishlog'iga lokatsiya akamiz o'zi tashlab beradi bemalol lokatsiya orqali borib bu buqachalarimizdan tanlab tanlab yoki g'unojon oldiganlar g'unojondan ko'rib olishlaringiz mumkin barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman mazza qilib tomosha qilinglar